Акфа Медлайн. Біз білен. Еңгілмайсыз. Пластик жарох дегенде дару юз түзілуші хақыда ойлашады көпчеліклер. Пластик жарохлик хазіргі күнде не чоғлик рвожланган ва қанчалик долзарб. Семізлік бу асли кесалик ҳисобланади. Енді бірданіге екінші этапке отса болмайдымы? Чунки бірінші этап жудаям қорқынчли екен. Ва бу инструмент арқали хама яғли сорып алынады. Айрим инсонларымыз ойлар, йиллар давомида озиш imkoniyatiga ega bo'la olmaydi. Har kimda savol tug'ilishi mumkin, kindik qayerga ketadi deb. Birontasi yordam bermagan. Ozaman, lekin qorin ketmaydi. Siz o'tkazgan jarrohlik amaliyotiga qarshilar ham bo'ldimi? Nima bo'ladi keyin deb? Turmushga chiqqanda ona bo'lishiga xalaqit beradimi yoki yo'qmi? Assalomu alaykum. Xayrli kun barcha-barchaga. Zo'r TV kanalida Puls 1141 ko'rsatuvi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yana sizlar bilan salomatlik haqida gaplashish uchun uchrashganimizdan g'oyibona bo'lsa-da juda ham xursandmiz. Sizga tilagimiz sog'lik, salomatlik, tibbiyot haqida qisqa, lo'nda lekin aniq ma'lumotlarni berishga shaymiz. Darvoqa ko'rsatuvimizning bosh homiysi Akfa Medline tibbiyot markazi. Va agar sizda tibbiyotga oid savollar mavjud bo'lsa, 1141 telefon raqami orqali murojaat qilishingiz mumkin. Telegram bot manzuriga ham savollaringizni yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz boshladik. Bugungi ko'rsatuvimiz menim ayollarga ko'proq qiziqarliroq bo'lsa kerak. Nihoyatda ajoyib, albatta, bu ko'rsatuvimiz bevosita ko'plab murojaatlarga asoslangan bo'lib, plastik jarrohlikka. Ya'ni plastik jarrohlik haqida. Plastik jarrohlik haqida deganda darrov siz xulosa chiqarishga shoshilmang. Biz hali nima haqida gaplashishimizni aytmadik. Taklif qilamiz Muhabbat Xolmurotova hamda Qobilov Said Ahmadni. Assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ajoyib shifokor, ajoyib ayol, ajoyib inson Said Ahmad bizni. Assalomu alaykum. Bo'lajak shifokorlarimizdan Muhabbat opa, adashmasam, Kuveytdan tashrif buyurganlar va hozirgi kunda tibbiyotimiz rivojlanish barobarida ko'plab xorijiy mutaxassislar bizga tibbiyotimizga qiziqish uyg'otayotgan bir davr. Muhabbat opaning tashriflari ularning bu yerda amalga oshirayotgan jarrohlik amaliyotlari buning bir isboti. Albatta, Muhabbat opa, biz hozir plastik jarrohlik haqida gaplashamiz dedik-ku, lekin plastik jarroh deganda darrov yuz tuzilishi haqida o'ylashadi ko'pchiliklar. Biz esa bugun boshqacharoq, kengroq bir ma'noda suhbatlashamiz degan umiddamiz. Aslida plastik jarrohlik deganimizda ko'p teletomoshabinlarimiz nazarimda jarroh chiqib keladi deb o'ylagan bo'lsalar, mana nozikkina ifatli ayol chiqib keldilar. Umuman plastik jarrohlik hozirgi kunda nechog'lik rivojlangan va qanchalik dolzarb? Qanchalik faol? Assalomu alaykum. Avvalambor taklif qilganingiz uchun minnatdor. Rahmat. Kuvayt davlatidan Emirat, Saudiya Arabiyada 10 yildan beri ishlayman. Oxirgi yilda Akfa Medline'ga taklif qilinib, har oyda 10 kunga kelib operatsiya qilib ketaman. Plastik jarrohligi deganda hamma yuz haqida tushunishchaga ega, lekin plastik jarrohligi bu butun tanada korreksiya qilinadigan operatsiyalar, semizlik, ozdirish, ozgandan keyingi ahvollari, ayol kishilar, erkak kishilar. Faqat plastik xirurgiya jarrohligi ayollar uchun emas, erkaklar uchun ham dolzarb masala hisoblanadi hozirgi kunlarda. Faqat plastik jarrohlik emas, hozirgi kunda meditsina juda oldinda. 10 yilga oldin, 20 yilga, 50 yilga oldin deb aytsagan bo'ladi. Oldingida odamlar savol berardi. Narkoz olish, narkozga qiyin, narkozdan uyg'onishim qiyin, kasalxonada necha kun yotaman, operatsiyadan keyin deyishardi. Hozirgi kunda meditsina shunchalik rivojlanganki, faqat plastik xirurgiya emas, kasallar umuman narkozga tushishi, narkozdan uyg'onishi, kasallar qancha hajmli operatsiya bo'lishiga qaramasdan ertasi kuni uylarga jo'natilishi bu hammasi ilg'orlikdan darak beradi. Jumladan Muhabbat opa qiladigan jarrohlik amaliyotlari eng qisqa davri 5 soat. 9 soat, 10 soatlab ham operatsiya qilinadi. O'sha mijoz kunlab emas, bir necha soatgina reanimatsiya bo'limida yotib, keyin palataga ko'chiriladi. 2 kunaga qarabsiki uyiga ham rahona bo'ladi. Endi hozir qarang, biz 5 soat emas, 9 soat deyapmiz. Vaqtini aytganimizdan keyin tomoshabinlarimiz nima haqida gapirishmoqchi bo'lar deb hadik sirashyapti. Keling, balki ocharmiz sirni. Albatta.
Bugungi mavzuni yorishdan avval yana bir bor ekspertimizning so'zlariga qaytmoqchi edim. Hozirgi kunda plastik jarrohlik nafaqat ayollar, balki erkaklar uchun ham juda kerak. Va bu faqatgina yuz jag' qismi emas va biroz bo'lsa ham aniqlik kiritish maqsadi bugungi ko'rsatuvimiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, faqat va faqat semizlik muammosiga va uni bartaraf qilish yo'llariga qaratsak bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, semizlik bu muammomi? Semizlik bu asli kasallik hisoblanadi. Bu global masala hisoblanadi. Faqat bu O'zbekiston davlatida emas, Amerika butun arab davlatlarida semizlik kasallik hisoblanadi. Bundan 130-140 kilogrammni oshiq odamlarni operatsiya qilgan kunlarimiz bor. Bular birinchi etap operatsiyalar bor. Bularni darhol plastik jarrohligiga ololmaymiz. Ularni oldin tekshiriladi. Tana massa indeksi deb aytiladi. Agar 30dan yuqori bo'lsa, bu bo'yi, tana massasi o'lchanadi. Ya'ni vazni bo'yinga nisbati. Nisbati hisoblanadi. Uni agar 30-35 dan ortiqcha bo'lsa, unda uni birinchi etap operatsiyaga biz jarrohlarga jo'natamiz. Ular oshqozon rezeksiya operatsiyasini qilgandan keyin bariatrik jarrohligi deb aytiladi bu. Butun dunyoda hozir standart hisoblanadi ozish operatsiyasini. Rezeksiya paytida 80% oshqozon kesib tashlangandan keyin 140-150 kilogrammlik odamlar уже 80-70-60 kiloga ozadi. Tasavvur qilingki, 30 kilodan oshiq vazn tashigan odamlarda qorin qanchalik osiladi? Qornlar tizzagacha osilish holatlari, qo'llar pastgacha osilish, ko'raklarni osilishi, yonboshlarni, yog'larni yig'ilish disproportsiyasi kelib chiqadi-da, o'sha paytda biz уже plastik jarrohligi birinchi o'rinda turadi, yordam berishga bunda osilgan hamma joylar olib tashlanadi. Unda agar 30-40 kilogrammga bariatrik jarrohligida vazni tushgan bo'lsa, bizning operatsiyamizdan ham 10 kilo, 20 kilogacha vazn tashash rezultatini, natijasini beramiz. Ya'ni o'sha osilib qolgan ortiqcha terilarni olib tashlash natijasida. Teri sababi yog' so'rilib ketishi mumkin. Yog' yondirib yuborishimiz mumkin harakat bilan, dori-darmon bilan. Lekin cho'zilib ketgan teri to'qimasi qaytib ortga kelmaydi va bu sharoitda plastik jarrohlarning aralashuvi juda o'rinli va asqotadi, deyman. Endi qarang, hozir siz birinchi etap operatsiyada deyasiz, oshqozonni qanchadir qismi kesib tashlanadi. Undan keyin ozganidan keyin osilgan terlarni olib tashlanadi, deyapsiz. Bu ikinchi etap, deyapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Endi birdaniga ikinchi etapga o'tsa bo'lmaydimi? Chunki birinchi etap juda ham qo'rqinchli ekan. Bu nafs balosi. Tushuntirib aytaman, hamma patsientlarimiz bariatrik jarrohligidan o'tishi shart emas. Plastik kirurg tekshirgan payti bilamiz. Qaysi patsientlar ikkinchi etapga darhol o'tishi mumkin bo'lgan patsientlarni tanlab olamiz. Bular liposaksiya, ya'ni yog'ni apparat orqali so'rib olib tashlash, o'zlari ozgan fitness klublarga borib dieta bilan ozgan odamlar. Ularni ham keyin faqat semizlik emas, ayol kishilarni bilamiz. Mana primer o'zimizni nima deydi? Milliyligimizda ko'p bolalik, oilalik bizada bor. 3ta boladan odati bor. 3ta boladan ortiqcha tuqqan ayol kishilarimiz nima bo'ladi? Qorinni osilishi bo'ladi. Qorin osilgan o'sha qornlarni olib, 30 yoshdan keyin ham tuqqandan keyin ham har homiladorlik o'ziga yarasha gormonal o'zgarishlarga olib keladi. O'shalardan keyin semirish, ozish ahvollari ham ayol kishilarimizni qomatini o'zgarishiga olib keladi. Lekin zamonaviy tibbiyot nuqtai nazaridan plastik jarrohlik hozirgi kunda nafaqat chiroy, balki salomatlik uchun ham muhim bo'lgan aralashuvlardan biri. Keling, tushunarliroq bo'lishi uchun mana shu liposaksiya, abdominoplastika iboralarini ko'rgazmali ashyolarda ko'rsatib tushuntirsak. Marhamat. Demak, ko'p vaznlik, semizlik hozirgi kunda nafaqat tibbiy, balki ijtimoiy, hatto siyosiy muammo va u o'zini yechimini topishi kerak. Baxtimizga O'zbekistonda, jumladan klinikamizda ham mana shu muammoning eng zamonaviy, eng samarali yechimlari mavjud. Keling, shu haqida gaplashsak. Demak, semizlik va uni bartaraf qilish yo'llari. Avval aytganimdek, semizlik bu kasallik, lekin davolash usullari bor. Plastik jarrohligi aynan usulida davolash bu liposaksiya deb aytiladi. Oddiyroq tilda aytganda yog'ni apparat instrument yordamida so'rib olish. Masalan, ko'ringda bitta chizilgan rasmda yog'lari yig'ilishi. Faraz qilaylikki, 30 dan oshgan tuqqan ayollar bo'lsinki, vot mana korrektirovchi operatsiya qilinadi, bunda yog'lar olib tashlanadi, mana kerak emas joylarda yig'ilgan yog'lar olib tashlanadi.
коррекция қилиб фигурасини чиқарладим. Яъни қомати ўзини асл ҳолатига келтирди. Асл ҳолатига келтирилади. Мана бу ёғлар, ортиқча ёғлар олиб ташланади. Мана расмда кўрганингиздек худди шунақа ўзини асл қомати келади. Демак, мана бунақа бу қолар экан. Keyin yog' semizlik, yog' bu kasallik deymiz-ku, lekin yog'larni foydali taraflari ham bor. Yog'larni olgandan keyin uni korreksiya qilish uchun ishlatamiz. Yoshi o'tgan ayollarga, yuzlarga qo'yib beramiz. Nima uchun kichkina bolalik paytida bolalarning yuzini chimchilaymiz biz. Voy shirinim, asalim, chiroylisan. Sababi abyom, hajm yuzimizda bo'ladi. O'z 25-30 yoshdan oshi boshlaganimizda yuzimiz pastga tushib boshlaydi. O'sha joyda o'zimizni tabiiy yog' bilan qo'yib berib o'zimiz tabiiy hajmi oshirib beramiz. Bu hajm nafaqat chiroy, balki himoya vositasi. Himoya vositasi yoshartirish xususiyatiga ham ega. Bu yog'larni faqat yuzga emas, qo'llarga qilinadi, yoshartirish qobiliyati bor. I yonbosh soqollarga ozgan odamlar rezeksiyadan keyin semizlar, например, ozgandan keyin yonbosh shakllari ham o'zgarish yoki osilish qobiliyatiga ega. Shunda bu kerak bo'lmagan joylardan yo'q olib tashlanadi. Yonboshga shakl berish uchun qo'yib, qomati ancha yaxshilanadi mana. Biz yaxshi bilamiz, biror bir hajm, shakl berish uchun gialuron kislotasi ishlatiladi. Lekin uning kamchiligi bor, 6 oydan keyin tarqalib ketadi. Yo'qchi. Yo'q, qo'yilgan yog'imizni 30% tanada so'rilib ketadi. O'shaning uchun operatsiya paytida biz ko'proq qo'yishga harakat qilamiz. Sababi 6 oy shiklar qaytgandan keyin qancha yo'q qolishini taxmin qilish qiyin. O'shaning uchun oldindan operatsiya paytida ko'proq qo'yiladi. Har yonboshga, yuzga, qo'lga bo'lsa ham korrektiruvchi operatsiyalarda ko'proq qo'yamizki, shu 30% tanada so'rilib ketish qobiliyatiga ega, o'shanga qarab gialuron kislotalar bilasiz, har 5-6 oyda qilinishi kerak. Chunki parchalar teldan kelgan gialuron kislotalar ham qimmat narxda turadi. Uni o'rniga o'zingiz yo tabiiy yog'ingizni qo'yish ancha yilga, 5 yildan 10 yilgacha natijasi bor, sababi agar operatsiyadan keyin vazningizni ushlab tura olsa, unda operatsiya natijasini 5 yildan 10 yilgacha saqlash mumkin. Ya'ni yog' olish haqida ko'p eshitganmiz, liposaksiya iborasi ko'pchilikka tanish. Ochini aytsam, ko'rmagunimcha men ham tasavvur qila olmasdim. Qanaq qilib 5 hatto 10 litrlab yog' olinadi bitta odamdan. Keling Said Ahmad bo'lajak plastik jarrohimiz ko'rsatib bersinlar bu jarayon. Chunki ayrim insonlar qotta kesishlar bo'ladi, u yerdan nimadir shilinib oladi deb o'ylaydi. Aslida bu jarayon qanday ko'rinadi? Assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor, bu maketni agar teri qismi deb oladigan bo'lsak, bu tashqari qismini, bu qismini yog' qatlami. Bu holat qorin ichiga o'tmaydi, faqatgina yog' qatlamida ishlaniladi. Mana bu bizani ishlatadigan asosiy instrumentimiz bu teri qismi bo'lsa, teri qismidan yog' qatlamiga olib kirib turib, so'rib olinadi. Bu apparatda bu yog'i apparat kullanadi va bu instrument orqali hamma yog'lar so'rib olinadi. Bosim orqali so'rib olish. Bosim orqali so'rib olish. Ya'ni shu bitta ignani bitta teshik orqali. Kichkinagina teshik orqali. Ha, albatta, kichkinagina teshik orqali hamma yog'lar so'rib olinadi. Demak, butun qorin sohasidagi yog'ni olish uchun ham qo'shimcha qilaman, hech qanaqa jarohlik kerak emas, kesish kerak emas, shuncha ruchkani uchida teshik teshilib hamma yog'lar o'shandan so'rib olib tashlanadi. Masalan, qorin qismida, bitta qorin qismida, qismlarida hammasini mana hozir ko'rsatganimdek jinchigina teshikchalar ochiladi-dek olinadigan joydan keyin so'rib olib tashlanadi. Orqa tarafdan ham mana bu hozir chizilgan rasmda ortiqcha yog'lar olib tashlanadi. Qomatini, o'zini qomatini beriladi mana. Bular yog'lar hisoblanadi. Keling, mana olib tashlay. Ya'ni jarrohlik amaliyotidan keyin ko'rinish qanaqa bo'lishi mumkin? Ayrim insonlarimiz oylar, yillar davomida ozish imkoniyatiga ega bo'la olmaydi. Ular qatorida men ham bormanda. Mana shunday vaziyatda 1-2 soatlik jarrohlik amaliyoti bilan 10 kilo yog'dan bemalol qutilsa bo'lar ekan, bu liposaksiya, ya'ni yog'ni shimib olish. Lekin biz abdominoplastika degan iborani ham ko'p eshitamiz. Ya'ni o'zingiz yuqorida aytib o'tganingizdek, teri osilib qoladi. Yog'ni olib tashladik yoki biror bir jarrohlik amaliyoti tufayli bu yog' ketdi. Osilib qolgan terini nima qilsa bo'ladi?
Осылып қаген теріні, қарды масалан, қорым болымында теріні опташасы абдоминопластика деп айтылады. Айол кішілерді фақат тері опташыламейді, оларды мұшысы қатламайам тікілады, сабабы бірнече хамладарлық білен. Мұшаклар кенгейіп кеткен болады, ұшаланы бір-біріге опкеп тікілгенен кенгені фақат теріні опташаген білен текс эффектке еге боламаймыз. Уша мушек қатламыны тікілгенен кейін, ечіпті ұтурты болы, бешті болы тұққалар бар, мана қарым мушеклары шында йотады. Bu keyinchalik churraga ham olib kelishi mumkin. Churraga ham olib kelishi mumkin. Osilgan joyi ter olib tashlanadi. Hozirgi paytda plastik xirurgiya aytdim, oldinda bo'lgan uchun hech qanaqa chandiq qolishga ham e'tibor berishadi. Patsientlarimiz chandiq qoladi deyishadi. Chandiqlarni ham hozirgi kundagi iplar, tikish yo'llari, jarrohlik plastik yo'l bilan tikishlar, so'rilib ketadigan iplar bilan tikiladi, bilinmaydigan chandiqlari qolishiga erishadi. Ya'ni hech qanday izi qolmaydi deyapsiz. Bilinmaydi. Ochig'ini aytsam, buni chandiq deb nomlash ham qiyin bo'ladi. Biroz qiyin, chunki umuman o'rni izi ham qolmaydigan amaliyot. Ro'zga to'xtab turing, muhabbat opa, qarang. Masalan, har kuni ishlaydiganlar bor, kamida kunora. Shu siz aytgan amaliyotni amalga oshirdi. Mana yog'ni shu chiqarib tashlashdi, plastik operatsiya. Keyin qachon ishga chiqa oladi? Suratga olish jarayonlariga yetib borarmikanman agar men bo'lsam? Ko'p orttirib aytgim kelmaydi-yu, lekin xudoga shukr, hozirgi kundagi narkozlar bilan berilayotgan operatsiya vaqtiga qarab, 2 soatdan 4 soatgacha bo'lgan operatsiyalar o'sha kuni chiqib ketsa ham bo'ladi. Liposaksiyadan keyin sababi o'tta jarroh izlari bo'lmaydi, faqat liposaksiyada kichkina jinchi teshiklar qilinib olingandan keyin uyga ketsa bo'ladi. Ishga chiqishi endi og'riqlar, og'riq qoldiruvchilar bilan chidamli og'riqlar bo'ladi. 3 kundan 5 kungacha muhlatda ishga chiqish mumkin. Faqat liposaksiya bo'lsa, agar abdominoplastika bo'lsa, ko'krak jarrohliklari, hozirgi chet elda biz ham mommy makeover deb aytamiz, 3-ta 4-ta operatsiyani birdaniga qilish, qornni olib tashlash baravariga qilib, bir ta narkozda qornni, ko'kragi, liposaksiya qilib, lipofilling qilib hammasini qilganda, u paytda bir haftadan 10 kungacha ishdan to'liq yurib odamlar bilmaydigan darajada ishga chiqib ketish bu bir hafta bo'ladi. Zamonaviy narkozlar shunaqaki 5 daqiqa qilinsa ham, 10 soat davom etsa ham ta'siri bir xil. Shunday ekan hozirgi kunda ko'p mijozlarimiz biz ham andozani xorijdan olamiz. Baravariga bitta insonni bir nechta jarrohlik amaliyotlarini o'tkazib yurish uchun tabiiy bir hol bo'lib qolgan. Endi mana abdominoplastika keladigan bo'lsak, mana bel sohalaridan yog'lar olindi. Chiroylikkina mana qomat qilindi, to'g'rimi? Ya'ni bu yog'i mana bu osilib qolgan qorin ham olib tashlanadi, shundaymi? Osilib qolgan qorin ham olib tashlanadi. Har kimda savol tug'ilishi mumkin, kindik qayerga ketadi deb. Abdominoplastikaning ikki xil turi bor. Bu borada savol emas, ko'plab hazillar mavjud. Hazillar mavjudda. Abdominoplastika ikki xilda qilinadi. Abdominoplastika to'liq bo'lmagan, to'liq bo'lgan abdominoplastika deb aytiladi. To'liq bo'lgan abdominoplastikada shu osilgan teri tagidan olinib, juda ham past qilinadiki, jarohat past ko'rinmaydigan darajada qilinadiki, shim kiyganda shu liniyalar ko'rinmaslikka harakat qilamiz, pastroq boramiz jarohatga. U kindikdan tepasiga o'tadigan abdominoplastika deb aytiladi, bu to'liq abdominoplastika kiradi. Kindik o'sha kindik saqlanadi, faqat yangi joydan teshik chiqarib olib chiqamiz. To'liq bo'lmagan abdominoplastikada kindikdan pastidan qilinadi. Bular ko'pincha hali tug'magan qiz bolalarda, agar tuqqanlarda biz ham mushtsalarni tiklashimiz uchun to'liq abdominoplastika qilishimiz kerak. U kindikdan tepasiga qarab ochilib, mushtsalar tikib chiqiladi-da, kindik yangi joydan chiqariladi. To'liq bo'lmagan abdominoplastika ko'pincha yosh qizlarda ko'pincha uchrataman. Kimki to'liq liposaksiyadan keyin ozgina kindigida pastki bo'limida osilish terisi bo'ladi, faqat kindigi tagidan olib tashlanadi. U to'liq bo'lmagan abdominoplastika, unda o'sha kuni chiqib ketib, ertasi kuni ishga chiqsa ham bo'ladi. Endi kindiki boshqa joydan teshib deyapsiz, bu keyin sog'liqqa xavfli emasmi? Umuman, chunki kindikni bajaradigan vazifasini o'zi yo'q. Aksincha chiroyliroq ham bo'ladi. As chiroy haqida gapirar ekamiz, plastik jarrohlik juda murakkab. Ko'rinishi, etilishi oson bo'lgani bilan 10-12 soatgacha jarrohlik amaliyotini o'tkazish o'zi emas. Keyin bu yerda shunchaki terini kesib olib tashlash emas,
butun oldi qorin devorini tabiiy holatga yetkazish bu juda katta san'at va mahoratni talab qiladigan narsa. Shunday ekan, har kim ham bunday amaliyotlarni bajaravermaydi. Shu bois natijalar ham har xil bo'lyapti-da, shundaymi, Muhabbat opa? Lekin yana bir bor yuqorida aytilgan fikrga qaytmoqchi edim, bu zamon talabi. Hozirgi kunda bu nafaqat chiroy, kosmetologiya nuqtai nazardan, balki tibbiyot va iqtisodiyot nuqtai nazardan ham insonning jamiyatdagi o'zini o'rnini egallashdagi to'sqinliklardan ham xolis bo'lish maqsadida qilinadigan narsa va baxtimizga tibbiyot bizga bu borada ko'plab takliflar bera oladi. Lekin bilasizmi, menimcha mana shu hozir siz aytgan plastik jarrohlik ham, yog'ni olib tashlab ham o'sha chiroyli qomatga ega bo'lgandan keyin ham parhezga, ya'ni sog'lom turmush tarziga rioya qilmasa, ya'ni kam harakat bo'lsa, yana o'sha ko'p ovqat yesa, sekin-sekin yana qaytib qolsa kerak o'zini joyiga. Bu butunlay shu holatda yashaydi degani emasdir. To'g'ri, operatsiyadan keyin har qil plastik jarrohligidan keyin biz patsientlarga aytamiz, 10 kilodan agar oshiq ketmasdan vazningizni saqlasangiz, plastik jarrohlik operatsiyasi yillab umr boqiy hattoki. Endi sog'lom turmush tarzi bizni keyin ko'rsatuvlarning mavzui. Hozir esa ijozatingiz bilan biz bir nechta video lavhalar tayyorlagandik. Keling birgalikda shularni tomosha qilsak, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Yaxshi bo'lardi. Barbosha kindik qayerga ketdi degan savol hammamizni qiynaydi. Keling yana bir bor shu mavzuga qaytsak-da tushunarli qilib ko'rsatib bersak, demak, bu qorin sohasi. Bu qorin sohasi hisoblanadi, mana aytganimdek, kesma shu yerda pastdan tushiladi, ko'rinmaydigan joydan tepaga ochilib, aytganimdek, mana tuqqan ayollarimizda mushaklarni bo'shash holatlari mana tikib chiqiladi, mushaklar bir-biriga olib kelib, keyin ortiqcha teri olib kelinib, maksimal darajada kesib olib tashlanadi. Demak, ortiqcha qismi olib tashlanadi. Kindik olib qo'yildi-da, yangi joydan teshik qilib, kesilib, bitta kindik chiqariladi. Bu demak, olib tashlandi. Olib tashlanib, o'sha teshik qaytib yana yangi o'sha kindik o'rnidan teshik teshilib, kindik chiqarib qo'yiladi. Va go'yoki operatsiya bo'lmagandek. Go'yo operatsiya bo'lmagandek bo'ladi, sababi kindik bilamiz, bu tug'ma bizani o'zimizni chandig'imiz hisoblanadi, chandiq deb hisoblamasa ham bo'ladi. Bu kesilgan joy juda ham past bo'ladiki, shim kiyganda ham, ichki kiyimlarimiz kiyganda ham ko'rinmaydigan zonaga kiradi. Va ayniqsa hozirgi kunda ishlatiladigan iplar sababli deyarli chandiq o'zi ham ko'rinmaydi, tezda so'rilib ketadi. Keling, baribir tabib emas, boshidan o'tkazgan tabib deyishadi. Aynan shuni jarrohlik amaliyotidan keyin studiyamizga tashrif buyurgan insonimiz ham bor. Mehmonimizni taklif qilib suhbatni birgalikda davom ettirsak. Demak, mana shunday jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazgan mehmonimiz bor. Taklif qilamiz, Kara Nilufar. Xush kelibsiz. Keling, marhamat. Aslida juda rivojlanyapti bu yo'nalish, sir emas, O'zbekistonimizda ham, sababi talab katta. Ehtiyot katta, jarrohlik bilan, homiladorlik bilan, tug'ruq bilan bog'liq bo'lgan asoratlar kam emas. Va lekin ming afsus, mana shu imkoniyatlar bo'lishiga qaramasdan ko'p odamlarimiz bu narsaga jur'at eta olmayapti. Narkozidan qo'rqadi, barib jarrohlik amaliyoti deydi, undan keyin necha kun yotaman, reanimatsiyada bo'lamanmi va hokazo va hokazo. Shifokorlar gapiraveradi, Nilufarxon. Bizga xalq ishonmaydi, ochiqni aytaman. Shuncha sizning tashrifingiz biz uchun muhim. Ya'ni sizning ta'sirotlaringiz, mana shu jarrohlik amaliyoti bilan bo'lgan, undan keyingi davr qanaqa bo'ldi, narkoz qanaqa bo'ldi, nimani kutgandingiz, qanaqa natijaga erishdingiz? Ayniqsa men uchun ayni muddao bo'ldi sizning tashrifingiz. Aslida bu yerda men emas, Maftunaxon o'tirishlari kerak edi. To'g'ri. Yo, hamma shunaqa savol beradi, menga ko'pincha o'zimga ham. Menga ko'pincha endi 3-4 farzand tuqqanimdan keyin asoratini qolganini bartaraf qilish uchun men murojaat qilganman Muhammad aka. Murojaat qilishdan avval boshqa usullardan ham foydalanib ko'rdingizmi? Albatta, fitness, parhez, dieta, fitness hammasini qilib ko'rganman. Birontasi yordam bermagan. Ozaman, lekin qorin ketmaydi. O'shanda keyin o'sha Muhammad opani ko'rib, tanib, maslahatlashib ancha o'ylaganman, chunki bu narsa bilasiz, bargi bizni hech kim qilmagan, birinchi marta qilishim o'zimni
qanaqa bo'ladi oxiri, qanaqa buni ich qo'rqardim to'g'risini aytsam-da, zarari yo'qmi, qanaqa chiqaman. Lekin juda ham qo'rqish katta bo'lgani uchun ishonchim, o'zlar bilan ham gaplashib boshqa qilganimdan keyin borib qo'rqmasdan tayyor bo'lib, ya'ni jarrohlik amaliyotini o'tkazishga tayyor bo'lingiz. Baribir kechirasiz, go'p aytib bitta tish oldirishga qo'rqamiz. Jur'at eta olmaymiz erkak kishi bo'lsak ham. Ya'ni jarrohlik amaliyoti nomi qo'rqinchli. Nimani kutgandingiz, qanaqa bo'ldi? Masalan, narkoz. Narkoz. Narkoz men 8 soat bo'lganman operatsiya. 8 soatdan keyin ko'zimni ochsam, uje reanimatsiyadaman. Xayolimda 2,5 soat yo 1,5 soat bo'lgandek bo'lgan men uchun, chunki menga 2,5 soatlar bo'lasan deb aytganlar-da. Men xayolimda 2,5 soat. Ko'zimni ochishim bilan yonimda o'sha hamshira turgan ekan, soat necha bo'ldi dedim. 3 bo'ldimi? Yo'q, 3 ma soat kechasi uje 8,5 9 bo'ldi. Yarim soat bo'ldi chiqqaningizga operatsiyadan dedi. Yo'q, 8 soat bo'ldimi? Ha, hech narsa sezmaganman. To'g'ri, ko'zim ochishim bilan gaplashib, muhabbat bilan kelganlar hazil-huzul qilganmiz. Og'riq bo'lgan, lekin uni ukol, dori ichib 3-4 kun, eng uzog'i 1 hafta davom etgandi og'riq. Ya'ni o'sha aytganlardek 1 haftadan so'ng siz og'riqlardan o'tib, yana o'sha go'zallikka qaytgan holatingiz bo'lgan. Bo'lgan. Endi qarang, yana bitta savol tug'iladi. Aynan mana shu siz o'tkazgan jarrohlik amaliyotiga qarshilar ham bo'ldimi? Nima bo'ladi keyin deb? Albatta, uydagilarim albatta birinchi o'rin ota-onam norozi bo'lishgan, xohlashmagan, qo'rqishgan. Lekin hech kim yetmasdan o'zim bir jasorat qilib borganman. Qachon bo'ldi jarrohlik amaliyoti? 1,5 yil bo'ldi o'sha. Ha, bu agar qomatni saqlab turmasa, bu qomat yana ketib qolishi mumkin deb aytdilar. Shuning uchun siz qomatni saqlab turing deb aytdilar, lekin u teri endi qaytib kelmaydi, bunisini bilaman. Eng asosiysi, yog' yig'ilishi mumkin, lekin teri o'sha qaytib kelmaydi. Ya'ni o'sha tug'ruqdan so'nggi qolgan osilgan terilar ortiqcha teri. Mana shu terilar bo'lmaydi-yu, yog' bo'ladi. Tushunaqami? Yog' ham bo'lmaydi. Yog' ham bo'lmaydi. Bu yerda muhim bir jihati bor. Albatta, bunday narsalar bepul emas. Masalan, odamga parxezga rioya qiling, harakat qiling, u bu desangiz eshitmasligi mumkin. Lekin ma'lum miqdorda pul ketganidan keyin albatta bu pulni qadriga yetadi. Ya'ni takroran shu jarrohlik amaliyoti bo'lmasligi uchun astoydil harakat qiladi. Shunday ta'siri ham yo'q emas menimcha. Ya'ni insonda o'zini salomatligiga bo'lgan mas'uliyatni oshirish yo'llaridan biri. Endi pul deb aytasiz-ku, pul emas, bu hamma patsientlarga tushuntirish kiritiladi. Operatsiyadan keyin qanday vaznni saqlash kerakligi haqida. Sababi liposaksiya bo'lgan joyda apparat bilan solib tashlanadigan yog'lar joyida biriktiruvchi tuxma rivojlangani uchun u yerga yog' yig'ilishi juda ham qiyin bo'ladi. O'tga yog' qaytib kelish uchun yoki kontrolsiz yeb ichish kerak, 10-15 kiloga oshish kerak, o'sha liposaksiya bo'lgan joyda yog' yig'ilish uchun. Atak 10-15 kilodan oshmasa vazningiz, yog' qaytib kelishi liposaksiya bo'lgan joyda juda ham qiyin, sabab biriktiruvchi faqat to'qmalar bo'ladi. Yog' kletkalari so'rib olib tashlangan. Demak, bundan oldin ozgina yesiz, semirgan bo'lsangiz, hozir bunchalik tez ta'sir qilmaydi. Fitnesga qaytish qanchalik mumkin? Chunki mana qorinni tagi kesilgan. Fitnesga qatnashga bizlar aytamizki, sog'lom umr tarzini o'tkazish kerak edi. Fitnesga borishga abdominoplastika bo'lgan kasallarimizga bizlar 3 oydan 4 oydan keyin boshlanishni aytamiz. Agar faqat liposaksiya yo'q, apparatni so'rib olib tashlangan patsientlarimiz 1 haftadan ichida hamma narsa qilishi mumkin, fitnesga borishi mumkin, hayotiy normal hayotiy faoliyatni o'tkazish mumkin. Umuman o'sha fikrimda doimo turaman. Semizlik, vaznlik bu ko'plab kasalliklarning boshlanishi va u bilan qaysi yo'l bilan bo'lmasin kurash kerak, lekin mana Nilufarxonga hozir qarab turib, umuman bunday jarrohlik amaliyotlardan qo'rqmasdan, agar unga ehtiyoj, unga ko'rsatma bo'lsa, bemalol qildirish mumkinligini yana bir bor guvohi bo'ldim va sizga ham shunday maslahatni berardim. Umuman chiroyli suhbat uchun sizga rahmat, tashrifingiz uchun rahmat. Umuman kelishingiz o'zi bir qahramonlik. Mana 3 oy bo'ldi jarrohlik amaliyoti o'tkazilganiga, mana shunday chiroyli bo'ldi deganda hamma ishonardi, lekin 1,5 yildan keyin ham mana shu go'zallik, ya'ni shu qomat saqlanib qolganiga hozir o'zimiz ko'zimiz bilan guvoh bo'ldik va 1,5 yildan keyin hech qanday asorat bo'lmaganiga ham o'zimiz ko'zimiz bilan guvoh bo'ldik. Demak, bu qo'rqinchli emas ekan. Lekin buni
nima desek, sağlam hayot, semizlik, kasallik dedik-ku, o'shanaqa qahramonlik qilib o'zini rekomendatsiyalarini berish, bu boshqa tavsiyalarini boshqa patsientlarga berish bularni ta'limini oshiradi. Albatta, yana bir aytaman, bizni teletomoshabinlar siz bilan menga emas, ko'proq Mamnili Farxonga o'xshash mijozlarimizga ishonishar ekan. Albatta, tashrifingiz uchun rahmat. Agar yo'q demasangiz, sizga bitta bepul voucherimiz bor. Albatta, pani keyingi O'zbekistonga tashriflarda albatta onlarga kirishingiz uchun imkoniyat bo'ladi. Mamnuniyat bilan buni sizga topshiraman. Rahmat sizga. Tashrifingiz uchun rahmat. Mukobada pa chiroyli, qiziqarli, eng muhimi foydali suhbat bo'ldi desam, mubolag'a bo'lmaydi, ayniqsa Maftunaxon uchun. Juda ham. Sizlarga kerakli ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Maftunaxon barobarida ko'plab ayollarimiz va erkaklarimiz ham umuman olganda plastik jarrohlik juda keng qamrovli va yildan yilga emas, oydan oyga rivojlanib bormoqda. Bizning asosiy vazifamiz mana shu dunyoda bo'layotgan jarayonlardan ortda qolmaslik va aholimizning har bir ehtiyojiga labbay deb javob bera olish. Baxtimizga sizda shifokorlarimiz bor ekan, albatta bu ishni birgalikda uddalay olamiz degan umiddaman. Tashrifingiz uchun rahmat sizga, Muhammad opa, Said Ahmad sizga, kasbkoringizga rivoj. Nilufarxon sizga alohida rahmat. Kelganingiz uchun rahmat, Muhammad opa. Sizga hali xayr deb ayta olmaymiz, chunki bizni mana jonli tarzda tomosha qilish uchun tashrif buyurganlar bor. Men bergan savollar hali bu holvasi, yana sizga aytiladigan savollar bor, o'sha savollarga javob berishingiz kerak bo'ladi. Lekin Nilufarxon sizga kattakon rahmat, siz isbotlab berdingiz go'zallik va salomatlik bir-biri bilan hamohang ekanligini. Sizga esa ruxsat. Rahmat. Boy aytib o'tganimdek, bizni jonli tarzda tomosha qilish uchun tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz tomonidan beriladigan savollar bor, Muhabbat opa. Ular aynan bugungi ko'rsatuvdan kelib chiqqan holda savollarni taqdim etishlari bu tabiiy hol. Ularga navbat beramiz va albatta har bitta savol uchun Aqva Midline tibbiyot markazidan bepul vaucherlar sovg'a sifatida taqdim etiladi. Marhamat. Assalomu alaykum, avvalam bor. Men Samarqanddan tashrif buyurganman. Mening savolim plastik operatsiyani sog'lom inson qilsa bo'ladimi yoki biron xil qatli diabet yoki trombofilit kasalliklari borlar ham qilishi mumkin. Keyin uni yomon zararlari, yomon anovlari bormi? Shu savolimga javob. Ajoyib savol, Muhabbat. Judayam. Ko'p beriladigan savollar, ko'p patsientlarimiz kelishga ham qo'rqadi. Yoshimiz 40, 50, 60 ga, 70 ga borgan deyshadi. Plastik jarrohlikka kelish yosh tanlamaydi. Turmushga chiqqan, chiqmagan, tuqqan, tuqmagan, erkak, ayol kishi hammasi barabariga talabgarlik kuchli plastik jarrohligida. Qandli diabet, qon bosim kasalliklari bu faqat ko'pchilik patsientlarimizning muammosi hisoblanadi. Agar qandli diabet bo'lsa, bilamizki, qandli diabet Davolasa bo'ladigan kasallik. Qandli diabetda, например, o'zini dorilari bor. Ularni olib yurgan, regulyar olib yurgan odamlarda kontrol qilingan qandli diabetlar sog'lom odamlardek operatsiyaga tayyorlanadi. Qon bosimi bo'lsa ham o'zini kardiologiga yoki terapevtiga lechenie olib yurgan patsientlarimiz ham xuddi sog'lom patsientlarimizdek operatsiyaga tayyorlanadi. Tromboflebit deysiz, u kasalliklarni ham o'zi profilaktik dorilari bo'ladi. Operatsiyadan oldin, operatsiyadan keyin beriladi. Agar kimdadir istoriyasida oldin tromboflebit bo'lgan bo'lsa, unda bizga Kleksan deb aytiladi. Bu qonni suyultiruvchi dorilar operatsiyadan oldin 12 soat oldin, keyin operatsiyadan keyin 8 soatdan keyin boshlanadi. Bu faqat profilaktik oldini olish uchun qilinadi tromboflebit o'sha asoratlarni. Atak любой kasalligi bor odamlar operatsiyaga hammasi o'zini terapevt vrachlari bilan ko'rigidan o'tib, davolanib, tayyorlanib boriladi operatsiyaga. Umuman 21 asrda nafaqat plastik jarrohlik, barcha jarrohliklarga bo'lgan qarshi ko'rsatmalar soni keskin kamayib ketgan. Deyarli yo'q desak ham bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum. Masalan, ba'zida hozir ayollarda ko'proq bo'ladi deyapti, o'sha tug'ruqdan keyin qorin qo'yib yuborishlar. Qizlarda ham bo'ladi. Masalan, o'sha qizlar ham abdominal o'sha xirurgik operatsiyani boshdan o'tkazgandan keyin, masalan, turmushga chiqqanda ona bo'lishiga xalaqit beradimi yoki yo'qmi? Yaxshi savol. Juda ham yaxshi. Hozir yoshlarda ham ko'p uchrayapti.
To'ppa-to'g'ri, juda ham yaxshi savol berdingiz. Ko'pchilik aytishadi, turmushga chiqmaganman. Agar ertaga turmushga chiqsam, tug'sam bo'ladimi? Bunga umuman qarshilik ko'rsatilmaydi. Operatsiyadan keyin biz aytamiz, 8 oy kutilishi kerak. Abdominoplastika bo'lgan bo'lsa, agar mushtsalar tikilmaydi. Ko'pincha tug'magan ayollarda, qiz bolalarda mushtsalar tikilmaydi. O'shaning uchun bemalol tug'sa bo'ladi bu 8 oy kutish muddati bilan. Eng qiziqarli savol menimcha o'zim savol berib, o'zim javob bergim kelyapti. Hozir qiz bolalarni plastik turmushga chiqmagan qiz bolalarni plastik xirurgiyaga nima jalb qiladi deyishadi. Buni onalarga ko'proq maslahat berardim, qizlarini psixologik holatlarga e'tibor berishini. Ko'p patsientlarim bor, o'shalardan kelib chiqqan holda aytaman buni. Agar onalari qizlari bilan yaxshi gaplashib, ularni muammolarini psixologik taraflarini yaxshi o'rganib, agar qiz bolalarga yordam kerak bo'lsa, plastik jarrohlik haqida umuman bunga qarshilik ko'rsatmasdan olib borib, plastik jarrohlikni maslahatini olib, kerakli narsalar bo'lsa qilishni tavsiya etardim. Endi qanchalik biz hozirgi kunda bunday mavzularga tayyormiz, tayyor emasmiz noma'lum, lekin jamiyat rivojlanyapti. O'ylaymanki, yaqin 5-10 yillarda bu holatlar hammasi oddiy holat bo'ladi, lekin mana shu siz ko'targan mavzuning bir muhim ijtimoiy jihati bor. Insonning o'ziga bo'lgan ishonchi. Biz yaxshi bilamiz, o'ziga ishongan inson katta qahramonliklarni amalga oshirishi mumkin. O'ziga ishonmagan inson esa hech narsaga qodir emas. Shu nuqtai nazardan plastik jarrohlik amaliyotlari ham o'ziga bo'lgan ishonchni oshirishga yordam beruvchi bir vositalardan biri. Siz aytganingizdek, o'sha psixologlarga murojaat qilish kerak rostdan ham, chunki oilada eng asosiysi bu go'zallik emas, aslida tarbiya. Ota-onasidan ko'rgan tarbiyasi, keyinchalik ona bo'lib bolani qanaqa tarbiya beradi, ota-onam qanaqa hurmat qiladi, meni qanday hurmat qiladi? Mana shu narsaga e'tibor berish kerak aslida. To'g'ri, go'zallik baribir tabiiy tarzda baribir ulug'langan va mana shu tabiiylikni biz buzishdan yoki o'zgartirishdan avval ruhiyatimizga biroz nazar solishimiz kerak baribir. Ayniqsa turmushga chiqmagan qizlar bunga e'tibor berishlari kerak. Rahmat, sizda yana savol bor ekan, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Meni beradigan savolim shundan iborat ediki, hozirda ayollarda, ayniqsa tug'ruqdan keyin oyoqda varikoz kasalliklari ko'p chiqib kelmoqda. Hamda bundan uyalishadi. Ayollar uzun liboslar kiyishadi. Mana shu kasallikni, ya'ni shu varikoz tomirlarini kengayishni ham plastik jarrohlik yo'li bilan davolashni iloji bormi? O'zi asli plastik jarrohlikka muhtojmi bu varikoz? Plastik jarrohlik, agar tom ma'noda qaraydigan bo'lsak, bu kesimlari minimal bo'lgan, chandiq qolmaydigan jarayonlar deb o'ylashadi. Aynan varikozga keladigan bo'lsak, bizni bir nechta ko'rsatuvlarimiz bu mavzuga bag'ishlangan edi. Hozirgi kunda lazer juda keng qo'llanilyapti. Muhammad opa aytganlaridek, hech qanaqa kesimlar, kesmalar bo'lmaydi. Kichkinagina teshcha orqali qon tomir ichidan ko'dirilish yo'li bilan bu kasallikdan uzoq vaqtgacha to'liq qutulish imkoniyati mavjud. O'shaning uchun qon tomir jarrohlari ko'rikdan o'tkazib aytishadi, lazer kerakligini yoki inyeksionli metodlarda davolash ham bor hozir, skleroterapiya deyishadi. U inyeksiya bilan shu qon tomirlarni yo'qotish. Bu qanchalik darajalarligini qon tomir jarrohlari tekshirib ko'rishi shart. Ular aniqlaydi. Aniqlaydi. Tak, savollar kim beruvdi? Bu yerdan savol bo'ldi. Bular beruvdi savol. Sizga ko'rsatuvdan keyin aloqada. Kimdir savol beruvdi? Keyin bo'lar. Siz qon tomir jarrohiga sizga tegishlimi, yaqiningizgami murojaat qilsangiz, ular sizga to'g'ri maslahat berishadi. Mavzu nozik. Qiziqarli. Qiziqarli, murakkab va dolzarb. Yechimi go'zal. O'ylaymizki, xudo xolasa Kuvaytlarga bo'lgan safarlaringiz hammasi yaxshi o'tsin. Sizga yana O'zbekistonimizni kutib qolamiz. Chunki ko'plab mijozlaringiz bor, ular sizni doimo so'rab turishadi. Ya'ni kim siz bilan yana ko'rsatuvimizda plastik jarrohlikning boshqa yo'nalishlari bo'yicha ham hali suhbatlar uyushtiramiz, birgalikda suhbatlashamiz.
tashrifingiz uchun sizga kattakon rahmat. Qanday qutulsam ekan bu muammodan deganlar ko'p. Ularga siz o'zingizni maslahatingizni berdingiz, qanday yo'l bor ekanligini, yo'li yopiq emas, bor ekanligini ko'rsatdingiz. Endi xulosa baribir tomoshabinlarni o'zidan bo'ladi. Tashrif va ma'lumotlar uchun kattakon rahmat. Xo'p, va sizga rahmat, Said Ahmad, sizga rahmat. Kasbkoringizga rivoj, oltin qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Rahmat. Bugungi mavzuyimiz juda ham qiziqarli bo'ldi, lekin bilasizmi, oxirgi xulosada qanday so'zni aytgim kelyapti. 3 ta farzandli bo'ladimi, 4 ta farzandli bo'ladimi? U o'sha farzandlarini yori va o'zi uchun farzand qilib tug'gani uchun rahmat deyish kerak emasmi onalarga? Onalarni biz har doim alqaymiz, hurmat qilamiz, e'zozlaymiz. Bizni ona bu onamiz bo'lgani uchun. Biz o'zi baxtlimiz ona bo'lganimiz uchun. Agarda shu ba'zi paytda hazil yoki jiddiy tarzda aytiladigan kamchiliklar, ya'ni o'sha homilani oqibatida bo'lgan mana shunday semizliklarni yuzimizga erkaklar solishmasa, ayollar bu muammoga bunchalik jiddiy va bunchalik tirdoqlari bilan yopishib olmagan bo'lardilar. Lekin baribir go'zallik dunyoni qutqaradi deyishadi. Mana shu go'zallikka hamisha intilib yashaylik, chunki go'zallik o'zimizni ham xursand qiladi. Lekin aslida vaqti-vaqti bilan ayollarimiz ham erkaklarni holi joniga qo'yishmaydi. Mana shu narsani qildirishim kerak ekan, pul topib bering deb. Bu ham haqiqat. To'g'ri, agar siz boshqa o'sha go'zal ayollarga qaramasangiz, biz ham boshqa erkaklarni, ya'ni sizni boshqa ayollarga qaramasligingiz uchun bunday bir jarrohlik amaliyotiga ko'nmaymiz ham. Bu albatta hazil edi. Ko'rsatuvimizning bosh homiysi Aqua Midline tibbiyot markazi. Yana 10 soniya suhbatlashsak, Maftunaxon bilan janjallashib qolamiz. Bular ayol tomonmi, erkaklar tomon bo'laman? Muxtasar qilib aytganda, tibbiyot ko'p qirrali yo'nalish. Bu yerda siz o'zingizni ehtiyojingizni qondirish uchun barcha imkoniyatlarni topa olishingiz mumkin. Biz faqat sizga taklif va tavsiya berishimiz mumkin. Xolos, qarorni o'zingiz qabul qilasiz. Bu pul son 141 ko'rsatuv edi. Eslatib o'taman, bosh homiyimiz Aqua Midline tibbiyot markazi. Va albatta savollaringiz bo'lsa, Telegram bot manziliga yo'llashingiz mumkin. Fikrlaringizni ham kutib qolamiz. 1141 telefon raqami mavjudligini ham unutmang. Keyin ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayr omon bo'ling. Salomatlik va go'zallik sizni tark etmasin. Xayr. Aqua Midline, biz bilan yengilmaysiz. Kun davomida harakat qilasiz, mehnat qilasiz va oyog'ingizdan hech qanday shikoyatingiz bo'lmaydi. Lekin kechasi uyga kelib, endi uxlashga yotishingiz bilan oyoqlaringiz zirqirab og'rishni boshlaydi va sizga uyqu bermaydi. Behalovat oyoqlar ekan birinchi savolim. Demak, ko'proq ayollarga tegishli bo'lgan muammo. Barcha nervlarimiz albatta oziqlanishga muhtoj. Ya'ni kuni bilan ko'p harakat qilganning oqibatida oyog'i kechqurun og'riydi, shundaymi? Sovuq tog'arada qon tomirlar torayadi. Issiq tog'araga o'tkazganingizdan keyin qon tomirlar kengayadi. 5 ta dona yong'oq iste'mol qilsangiz, sizni umringizni o'rtacha hisobda 7 yilga uzayishiga sabab bo'lar ekan. Mana jigar yog' bo'lsa, tabletkali ichsiz, shu tabletkali bilan davolasa bo'ladimi? Umumiy qon analiziga ikkilanib sizga qo'ng'iroq qilgan edim va siz og'riq qoldiradigan dorini vaqtinchalik berish, umuman boshqa shifokorga ko'rinishni maslahat berdingiz. Bunga qanday ta'rif keltirsak bo'ladi? Umumiy qon analizi kerakmi?